Bizden O'zbekiston eng mashhur qaysi kibrlik, qaysi san'atkor ayta olasiz? Chet elliklarni dunyo ko'rganlarni kritika qilsangiz, ular to'g'ri qabul qilishadi. Shuning uchun biznikilar afsuski eng buyuklarni buyuki deb o'ylashadi o'zlarini va hech qanday, hech qachon kritika bo'lmasligi kerak. Telefon qilib shunaqa sasishadi. Yo'q, g'ibat qilgan, suhbat qurgan. Bepul ish qilmasligi kerak. Hech bo'lmasam qo'l haqqi degan narsa bor. Amerikaga ketishingizga nima sabab bo'ldi? Yaxshi savol bo'ldi. Lekin shaxsiy o'sha qanaqa qilib kim bilan yashashingiz, qanaqa qilib yashashingiz va qanaqa kiyim kiyishingizga nimagadir ular baho berishmas ekan. Pay. Xalqqa sizni fikrlashingiz yoqyapti va menga yoqyapti. Shuning uchun men sizga ish taklif qilaman deganda men rozi bo'lmagandim. Biz sizga rabochiy viza beramiz, rabochiy green karta beramiz deganda ha shunisidan boshlamaysizmi o'rgilaydimi? Green karta nima qilaman? Ha deganda yo'q. Yo'q. Men hech qachon hattoki anketa ham to'ldirmaganman green kartaga, shuning uchun menga ham hech savol berishadi. Kechirasiz, green kartani anketa to'ldirganda ochitib yozish kerakmi yo'qmi otam ismini? Bilmayman deyman, chunki hech qachon green kartaga hujjat to'ldirmaganman. Boshdan o'tkazgan tabib, ikki yo'l bola kim bilib ishlaydi? San'atkor. Kechirasiz, bizning kelinimiz, bizning qizimiz sal yaxshiroq edi, ya'ni 3-4 yil o'tirish kerak. Benjamin Franklin yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda ikkita narsadan biz hech qachon qochib qutula olmaymiz. Birinchisi bu qabr, ikkinchisi esa soliq to'lash. Sanga umuman qizig'i bo'lmagan ishda o'zingni majburlab ishlaysan. Lekin agarda hozir zo'r o'qib olsang va dunyo qarashing keng bo'lsa, demak Konfutsiy aytgandek, sen sevgan kasbingda ishlayotgan bo'lsang, demak hayotingda bir kun davomida ham ishlamagan bo'lasan. Haqiqat yo'q deb o'ylayman. Chunki haqiqatda qidirayotgan insonni o'zi noto'g'ri deb o'ylayman. Advokat shunaqa degandan keyin. Ha, afsuski shunday. Va depressiyadan chiqib ketish eng zo'r yo'llari shaxsan men uchun bu sayohat. Qarasam, tarixdan pandemiya oxirgi 5 asr davomida bir xil yillarda, ya'ni 18-19 yillarda kelar ekan, 16 asrdan boshlab. 16 asrda bu nima bo'lgan? Ha, 17 asrda bu xolera bo'lgan. 18 asrda bu tuberkulyoz bo'lgan. 19 asrda bu poliomiyelit bo'lgan. 20 asrda bu ispan grippi bo'lgan va 21 asrda bu koronavirus. Har bir pandemiyani endemiyaga aylanishi, ya'ni o'sha mahalliy kasalga aylanishiga 3 yil vaqt kerak ekan. Shuni bildimki, vaqtim juda ham ko'p. Debatni ko'rmadingizmi? Prezident debatlarini, Biden bilan Trump debatlarini. Juda bir yaxshi gap bo'ldi o'sha paytda. Tramp hamisha Baydenga "Sani o'g'ling narkoman" deb turgan paytda Bayden juda yaxshi gap gapirdi. "Mani o'g'lim xuddi 70% yosh amerikalik yoshlarga o'xshab shu muammoga duch keldi va eng asosiysi u davolanib o'z oyog'iga turdi. Va men bundan faxrlanaman." Agar u tan olmaganda, ba'zi bir bizgilarga o'xshab, "Yo'q, u hattoki sigaret ham chekmaydi." deganda albatta hamma kulardi. Va men o'ylaymanki, har qanday muammoni tan olishdan boshlash kerak hal qilishi. Siz hozir shu savolni menga berganingiz, bu juda ham to'g'ri bo'ldi. Va biz yoshlarimiz agar ko'rib turgan bo'lsa, hurmatli yoshlar, ishonsam bilib olinglar, bu albatta maza qilasizlar, vaqtinchalik kayf. Lekin aynan mana shu vaqtinchalik kayf sizlarni sog'lig'ingizni, xarakteringizni va o'zingizni o'ldiradi, yo'q qiladi. Hech qaysi tabletkani hech qachon kelajagi yaxshi bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Bilasan, men bilaman-da uni otasining dushmanlari qanaqa qo'rqinchli narkotiklarga uni o'tkazib qo'yishgani va qana qilib u oyoqqa turib mana shu darajaga yetganini men yaxshi bilaman-da. Shuning uchun mening shaxsiy hurmatim qalam degan. So'z erkinligi bo'lgan, bor bo'ladi ham. Kim bu narsaga ishonmasa, og'zini yumsin. O'sha tabletkalarga o'tib ketayotganligining sabablaridan biri bu motivatsiya yo'qligi. Biznesni sizlar bilan noldan qilishni o'rgatamiz deydi, a o'zi hech qanaqa biznes qilmagan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni yaqinlari Hamza, Hazrat Hamza bilan bo'lgan voqealarni hamisha eslayman. Ular ham ularni kechirgan, lekin qabul qilmagan-ku. Yaqin do'stlarim mening e'tiqodli musulmon ahli sunnalardan ekanligimdan xabardorlar. Lekin bu haqda har bir burchakda jar solish va ijtimoiy tarmoqlarda yozish shart emas deb hisoblayman. Halol siyosatchi bo'lish qiyin emas, chunki raqobat deyarli yo'q. Deyarli yo'q. Assalomu alaykum YouTube'dagi qadrdonlarim. Ko'rsatuv avvalida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosib qo'yishni va izoh qoldirishni unutmang. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni bloger, yurist, advokat, aktyor, juda ham ko'p hunarlari bor, kasb va hunarlari bor Otabek Mahkamov. Ajdaniyamiz. Hozir chiqadi. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Bugun soat kechqurun adashmasam 3da uchib ketadilar. Hozir soat bo'ldi 21:00. Mana ketar chog'larda ham xafa qilmay Shorixona muxlislarini deb kevatdilar intervyu bergan.
o'zim lift olib chiqyapman. Keling Otabek. Otabek Mahkamov yana bir bor. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Bundan ham uzoqroq lokatsiya qilmoqchi edim. Amerikadan kelgan odam aytyaptimi bu gapni? Amerikadan keldingiz, Sergelidanmi? Mana, mana hozir shu haqida gaplashamiz Otabek. Keling, o'tiring. Otabek Mahkamov 1984-yilning 5-sentyabrida Farg'ona viloyatida o'qituvchilar oilasida tug'ilgan. Avval Toshkentdagi 275-chi o'rta maktabda, keyin Farg'onadagi Jahon tillar gimnaziyasida tahsil olgan. Huquqshunos, aktyor, bloger, radio, televideniye va to'ylarda boshlovchilik qiladi. Otabek Mahkamov o'zining shaxsiy oilasi haqida gapirmaslikka har qancha urinmasin, baribir ayrim qiziqarli ma'lumotlarni bilib olishga muvaffaq bo'ldik. Ana endi sizni ko'rdim. Voy, tabiiy ko'rmayotdingizmi? Yaxshiroq ko'rib yotdim. Otabek, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Xudo xolasa shu 4 soatdan keyin samolyot uchib ketishingiz kerak. Shunda. Oxirgi daqiqalarda kelganingiz uchun ham rahmat. Arziysiz. Hozir. Siz yoqildi kamera? Da. Ha, yo'q. Ha, davom et. Voy, salom bo'lmadi-yu. Ochiga yo'da ko'rishdingiz-ku. Ha, yo'q. Ha, bo'lsa. Ma, uje bo'ldimi? Suhbatga ketyaptim. Marol kirib olishim kerak. Kirib oling. Davom. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hammasi yaxshi. Faqat hozir men samolyotga qarab ketishim kerak. Sizdan chiqib shunda aeroportga ketaman. Shuning uchun ikki xayolim aeroportda. Aha. Xudo xolasa tezroq tugatishga harakat qilamiz. Bilaman, 3 soatdan keyin aeroportda bo'lishingiz kerak. Undan ham kam. A, undan ham kam vaqtimiz bor. Aha. Xo'p. Bu safar kitobning taqdimotiga keldingiz. Shunda. Demak, kitob yozdim oxirgi 3 yil davomida. Mana shu kitobning nomi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Bu oxirgi 18 yil davomida sayyoramizning eng mashhur insonlari bilan, 100 ta insonlar bilan qanaqa qilib ko'rishganim, nimalar haqida gaplashganim va asosiysi qanaqa hayotiy saboq olganim haqida. Ba'zi birlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rgandim, chunki ba'zi birlar juda ham kibrli bo'ldi, juda ham kam, lekin bor. Shuning uchun ham kitobning eng asosiy shiori bu Suqrotni gapirgan gaplarim, ya'ni bu dunyoda bizga hech kim do'st emas, dushman emas, lekin har bir inson biz uchun ulug' ustoz. Ushbu gap, demak, kitobni shiorlaridan biri. Va xudo xolasa, mana shu kitobni sizga tantanali tarzda topshiramiz. Rahmat, og'irligini qarang, bola. 2 kilo 100 gram. Juda sifatli yozdi. Agarda er-xotin urushsa, kitob bilan yaxshi tapursa, hech qo'rqmang kerak. Albatta, mendan qo'rqing deydi. Yaxshi gaplar. Kuchli advokat, yurist kitobi bilan uraman. Ursaman. Rahmat, kattakon, Alloh rozi bo'lsin. Hozir kibrli deb aytdingiz. Bizani O'zbekistonning eng mashhur qaysi kibrli, qaysi san'atkor ayta olasiz? Yana boshladingiz. Kibrli deb mana hozir butun dunyo boshqa chet eldiklarni gapiryapsiz. O'zimizanikilar deb bu tanimaydigan odamdan gapirmaydi. Bilasizmi? Sharaxon, chet eldiklarni dunyo ko'rganlari. Kritika qilsangiz, ular to'g'ri qabul qilishadi. Kerakli xulosaga kelishadi. Biznikiligi salgina xatosini gapirib qo'ysangiz, u hali qo'shiq bor edi, osmonlarda yurgan qiz. Shuni qo'yib qoladi. Shuning uchun biznikilar afsuski eng buyuklarni buyuki deb o'ylashadi o'zlarini va hech qanday, hech qachon kritika bo'lmasligi kerak. Shuning uchun men misol uchun hech qaysingizdan qo'rqmayman, bemalol aytaveraman, lekin agarda kimdir o'sha ozgincha kritika qilib bo'lganingizdan keyin telefon qilib shunaqa sasishadi, bu narsaga mana ham vaqtim ham yo'q va toqatim ham yo'q. Shuning uchun iltimos, ularni kibrlarini o'zlariga qo'yib berganimiz ma'qul, lekin shu narsani bilish kerakki, har qanday ijodkor agarda mashhur bo'lgandan keyin, yulduz bo'lgandan keyin kibrga berilib ketsa, uni oxirati faqat ikkina bitta narsa, u yulduzli changga aylanadi. Va bu narsani qanchalik biz tez tushunib yetsak, qanchalik tez kerakli xulosalarni qabul qilsak, shuncha tez, demak, biz mana shu jamiyatda o'z joyimizni topishimiz mumkin. Mana shunday bo'layman. Bu kitobingizda qaysi kibrsiz siz sevgan san'atkorlar, o'zbek san'atkorlari bor, uchratish mumkin? Bilasizmi, bu yerda dunyo tanigan san'atkorlar deyarli 97% kitob 16 ta bobdan iborat. Ya'ni har birimizda didlarimiz bor. Kimgadir aktyor yoqadi, kimgadir qo'shiqchi yoqadi, kimgadir sportchi yoqadi, kimgadir yozuvchi, kimgadir jurnalist yoqadi. Shuning uchun o'sha kasblardan kelib chiqqan holda 16 ta bob bor va har birida bitta, ikkitadan bizni O'zbekistonli vakillar bor. Qaysilari? Aynan O'zbekistonni dunyo miqyosiga olib chiqayotgan insonlar. Masalan, agarda qo'shiqchilardan bo'ladigan bo'lsa, u yerda nafaqatgina Enrique Iglesias, balki Farruh Zakirov ham bor.
agar oshpazlar bo'ladigan bo'lsa, nafaqatgina dunyoning eng mashhur oshpazi Gordon Ramsay va Gökçe Nusret, balki Bahriddin Chustiy ham bor, chunki dunyoning eng katta oshni pishirib rekord Guinness'ga kirib, Turkiyadagi bundan oldingi rekordni yo'q qilgan inson shu bo'ladi. Shuning uchun mana shunaqa ijodkorlar menda bor. Shuning uchun xudo xolisa qiziq bo'ladigan umiddaman. Otabek aka, biz siz bilan birinchi intervyuni har doim ta'kidlab o'tasiz, sen o'lgansan mendan deb. Shunda. Rustam Sa'diy filmida? Yo'q, yo'q, yo'q. Men yurist edim unda. Kinoga umuman kinoga aloqasi yo'q edi. Yo'q edim, da, kinoga aloqasi yo'q. Lekin men siz bilan Rustam Sa'diyev ofisda tanishganman, esla olasizmi? Uni eslayman. Eslaysiz. Probagam nimagadir kelgansiz. Yo'q, yo'q, g'ibat qilgan, suhbat qurganim. Xullas. Xo'p, o'shanda men sizni qiziqib Orzuingga ishon degan loyihamga taklif qilganman. Kecha ko'rib chiqdim, YouTube'ga qo'ygan ekansiz. Ha, o'sha payt qo'ygandim. Ha, o'sha paytdan, ya'ni o'shuncha prosmotr ko'p ekan-da. Unda YouTube nimaligini tushunmasdik. Endi qanday qilib ularni saqlab qo'ysa bo'lar ekan, bu eksklyuziv suhbatlarni disklarda saqlardik. Lekin keyin o'sha paytda bir narsa qilib zagruzka qilishni o'rganib, qo'yib qo'ydim va mana qarang, o'zim bilmagan holda shuncha yildan beri shuncha prosmotr olgan ekan. Siz kuchli yuristsiz, kuchli advokatsiz. San'atga kirib kelish nimaga kerak bo'lgan sizga? Bilasizmi, kuchli ko'plab shunaqa boshqa soha vakillari o'z kasbida kuchli bo'lib turib, san'atga kirib kelishgan, siyosatga kirib kelishgan, bunaqalar misollar dunyoda nihoyatda ko'p. Xo'p, sizning misolingizda nimaga? Va shaxsan menda shunaqa bo'lganki, birinchidan o'zim bilmagan holda, chunki o'sha bir kinoda men yurist maslahatchi bo'lganman va o'sha paytda tergovchi rolini ijro etayotgan aktyor o'sha rejissyorning zadachasini to'g'ri bajara olmagan, men esa kamera orqasidan unga tushuntirib berishim kerak edi. Asl tergovchi o'zining harakatlari qanaqa bo'lishi kerak. Va bu narsa afsuski yaxshi bo'lmagan. Bir marta gap tushuntirib berganman, ikkinchi marta, oxirgi uchinchi marta o'zimda qolmagandan keyin u aktyor aytgan: "Endi aka, kamera orqasidan o'tirib olib tushuntirish oson. Kamerani oldida turib olib rol ijro etish nihoyatda qiyin." Deganda turoninglar deganman. O'tirib, yoqinglar kamerani. Rol o'ynash mana bunda bo'ladi. Deganman, keyin bo'ldi, men tugatdim degandan keyin rejissyor aytganki, bu aktyor haydaldi, o'rniga o'sha olib bo'ldim i menga dubl ham kerak emas. I o'zini zamiga aytganki, nimaga professional bo'lmagan aktyorlar professionallardan ko'ra yaxshi rol ijro etyapti. Bu qanaqa zamonda biz yashayapmiz deb rejissyor bir og'iz aytib qo'ygan. Va shundan keyin qanaqa qilib o'sha kinoga kirib borganimni o'zim bilmay qo'yganman, chunki takliflar kelgan. Bu narsaga men jiddiy qaramaganman ham, hattoki menga kechirasiz, bir syomochni kun bo'ladi, shuncha epizod qancha biz pul to'lashimiz kerak deganda o'zimni yo'qotib ko'nglidan chiqasiz. Deb hattoki shunaqa elementar savollarga ham javob ham bera olmas edim. Bugun kunda javob bera olasizmi? Necha bo'lib qoladi gonorar? Bu shaxsiy masala. Bilasiz-ku, shaxsiy savollarga qanaqa javob berishni. Lekin men nimagadir pulga muhtoj emas deb bilaman va bizani shu biznesi puli sizga agar siz qo'ygan stavkangizni to'la olmaydi deb o'ylayman. Yo'q, gap unda emas, lekin pul to'lanishi kerak. Albatta. Bepul ish qilmasligi kerak. Hech bo'lmasam qo'l haqqi degan narsa bor. O'zim qancha joyga kelaman, masalan, chin ba'zida o'sha reklama qilgan joylarim bo'ladi yoki o'sha muxlislarim bo'lgan joy bo'ladi, restoranmi, o'sha birorta salonmi, pul olishmaydi, chunki mana muxlisizmiz, lekin men hech qachon pulsiz chiqib ketmayman. Qo'l haqqi degan narsa bor, ming odam pul olmayotgan bo'lsa ham. Shu narsani, demak, hammaga, o'zimga nimani ravo ko'rsam, boshqalarga ham shu narsani ravo ko'rishga harakat qilaman. Amerikaga ketishingizga nima sabab bo'ldi? Bu yaxshi savol bo'ldi. Har tomonlama ham yuridik kasbdan, ham ijodiy kasbdan, demak, nafaqatgina o'sha aktyorlik, balki o'sha teleboshlovchilik, radio boshlovchilik, tarjimonlik hammasi zo'r ketgandi. Va bir zumda mana shu narsani tushunib yetdimki, shisha tomga urilib qoldim. Keyin nima bo'ladi dedim. Mana 59 ta kinoda rol ijro etdim. 25 ta klipda, yuzlab ko'rsatuvlarda. Xo'p, keyin nima bo'ladi degan savolga men javob bera olmadim o'zimga o'zim. Va bildimki, ijodkor shunaqa. Nima uchun ijodkorni ekstraordinar shaxs deb atashadi? Ordinar shaxslar dunyoda yetarlicha, lekin ekstraordinar shaxslar hamisha ijodkor bo'ladi. Chunki ular boshqalarga o'xshab fikrlashmaydi. Ularda ekstraordinar fikrlash, thinking outside of the box deyishadi ingliz tilida. Va shu paytda men shu narsani tushunib yetdimki, endi men dunyo ko'rishim kerak. Qolaversa, musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lish qiyin.
va qaysi davlatlarni ko'rishim kerak? Birinchi boshladim, Fransiya ko'chdim. Fransiyada yashadim, Parijda. Juda ham zo'r bo'ldi. Ko'plab fransuz ijodkorlari bilan tanishdim. Bu o'sha taksi kinosida o'ynagan, rol ijro etgan Frederik Diffenthalmi, Emilianmi yoki o'sha rejissyorlar bilan Lyuk Bessonmi, Jerar Kravchik, ko'plab fransuz ijodkorlar bilan tanishdim, birga ishladik, zo'r bo'ldi. Keyin Fransiya menga tarov qoldi. Yana qaytib borish kerak deb Buyuk Britaniyaga bordim. U yerda ham o'qidim, ham ishladim, Oxford shahrida, Londonda va u yerda o'zim hurmat qilgan ko'plab aktyorlar bilan tanishdim, ayniqsa Harry Potter kinosidan barcha deyarli aktyorlar bilan shaxsan tanishdim. Keyin qarasam, u ham yetarlicha bo'lmayapti. Keyin qayerga? Albatta Amerika Qo'shma Shtatlariga. Axir u butun kinematografiyaning markazi hozirda AQShku. Va AQShga ko'chib ketdim. U yerda qarasam, o'sha demak, ijodkor uchun rivojlanishga har qanday sharoit bor. Nima uchun? Chunki hech kimga hech qachon baho bermaydi. U yerda mard maydon. U yerda siz ijodingiz va bilimingiz. Qanaqa naski kiyishingiz, qanaqa sochingizni prichyoska qilishingiz va qanaqa ko'zingizni taqishingizga hech kim qaramaydi. Lekin ijodingizga qattiq qaraydi. Agar ijodingizda sala, xaltura degan narsa bo'lsa, chala bo'lgan narsa bo'lsa, yevorishadi sizni. Muxlislarni o'zi. Lekin shaxsiy o'sha qanaqa qilib kim bilan yashashingiz, qanaqa qilib yashashingiz va qanaqa kiyim kiyishingizga nimagadir ular baho berishmas ekan. Pay. Birinchi borganingizda nima ish qildingiz Amerikada? Birinchi borganimda qolish niyatim yo'q edi. Chunki men o'qishga kelgan edim. Meni radioga taklif qilishgandi va radioga mehmon bo'lib keldim. Chunki Nyu-Yorkda juda ham katta bizning hamjamiyatimiz bor, o'zbekistonlik hamjamiyatimiz. Va radio intervyu 2 soat davomida bo'lganda 300 dan ortiq qo'ng'iroqlar va SMS'lar bo'lganda men xursand bo'lib ketdim. Demak, shuncha odam, demak, ijodimga qiziqar ekan, lekin afsuski ichidan bitta ham o'zbekistonlik yo'q edi. Hammasi amerikaliklar va o'rislar edi. Va shunda o'sha chunki radio efir juda qiziqarli edi. Radio boshlovchilari juda ham professional edi, savollar shunga yarasha edi. Ular tayyorgarlik qilishgan. O'sha anons ham hali nima? Anaqa chelovek Google bizda mehmonda bo'ladi deb shunga anonslarni ham yaxshi qilishgan. Keyin radio efir tugagandan keyin shundoqqina o'sha radio stansiyasining xo'jayini chiqib menga ish taklif qildi. Balkim shu yerda qolib, shu yerda radiomizni ishlatsangiz, biz sizga shou beramiz. Bu yerda ijodiy erkinlik, so'z erkinligi, xohlaganingiz gapirishingiz mumkin, xohlagan shou qilishingiz mumkin bemalol. Xalqqa sizni fikrlashingiz yoqyapti va menga yoqyapti. Shuning uchun men sizga ish taklif qilaman deganda men rozi bo'lmagandim. Chunki men o'sha paytda shunaqa bir xato fikrlardimki, radio boshlovchilik bu uncha yaxshi emas. Nimaga? Juda qiyin va hech kim sizni tanimaydi. Chunki televizorda chiqsangiz hamma taniydi. To'g'rimi? YouTube'da chiqsangiz, radioda kim taniydi? Shu faqat shoferlar ovozidan taniydi xolos. Va shu paytda men aytdim, yo'q, menga to'g'ri kelmayaptim. Va u odam menga keyin har hafta telefon qilardi. Shu 3 haftaga agar borgan bo'lsam, har hafta yoki har bir 3-4 kun menga telefon qilardi. Fikringni o'zgartirmading? Va o'sha paytda ustozlarimdan biri, rossiyalik va amerikalik jurnalist Vladimir Posner Nyu-Yorkga kelgan. Men undan bundan oldin intervyu olgandim Angliyada va bu safar ham intervyu olgandan keyin tilaki Nyu-Yorkda o'zini nima ish qilmoqchisan? Men aytdim, "Ey, qaytib ketsam kerak, chunki mana o'sha o'qish vizam ham tugab qoladi." Lekin yaqinda bir taklif bo'ldi radioga. Men rozi bo'lmadim. Nimaga rozi bo'lmadingiz? Chunki radio boshlovchilik menimcha qiziqarli bo'lmasa kerak. Desam, Posner aytdiki, qiziqarli emasdir, lekin juda ham mas'uliyatli va eng qiyin soha mediada, eng qiyin. Uni epla olsang, tele jurnalistika har qanday soha hamda semichka chaqilganda test beriladi senga. Deganda, yo'q, men 39 yil ishlaganman radioda. Deb endi Posner men uchun o'sha paytda, demak, namuna edi. Hozir yo'q. Va o'sha paytda men yaxshi ham shunaqa menga to'g'ri maslahat bergan ekanlar. O'sha paytda menga yana o'sha radio demak boshlig'i telefon qilgan qilib taklif qilganda men aytdimki, men talabalik vizasi bilan men qaytib ketishim kerak, yaqin tugaydi. Biz sizga rabochiy viza beramiz, rabochiy green karta beramiz deganda, shunisidan boshlamaysizmi o'rgilaydi. Green karta hali. Deganda, yo'q, ishchi green karta, ishchi viza bu yaxshi narsa. Demak, Amerika butun dunyodan ekstraordinar shaxslarni yig'ib oladi va green kartaning nomi ham mana shunda, viza nomi ham xuddi shunda. Ekstraordinar shaxslar uchun maxsus viza.
Вот. Green card yurib ketgansiz desa hayron qolaman. Yo'q. Boshqacha ekan. Men hech qachon hattoki anketa ham to'ldirmaganman green cardiga, shuning uchun menga ham hech savol berishadi. Kechirasiz, green card dan anketa to'ldirganda o'chitib yozish kerakmi yo'qmi otam ismini? Bilmayman deyman, chunki hech qachon green cardiga hujjat to'ldirmaganman. Boshdan o'tkazgan tabibku. Shu bo'lmasa bir marta to'ldirgan bo'lsangiz, tajribangiz bor, javob berishingiz mumkin, lekin menga har kuni 700 martalab shu savol berishadi. Shuning uchun menda shunaqa, demak, ekstraordinar shaxs sifatida menga hujjat taqib berish taklif qilindi. Shunda shu radioda 5 yillik kontrakt tuzildi va mana 1-noyabrda 5 yil to'ldiki, ushbu radioda men ishlab berdim va 250 dan ortiq juda qiziqarli intervyular o'tkazdim. U yerda juda bir ekstraordinar bir shoular o'tkazdik va shu kungacha shu radioda ishlab kelyapman. Nomadingiz bilsiz, hali yana uzoq ishlash niyatingiz bor. Uni ko'ramiz, chunki bilasizmi, HR management nuqtai nazaridan, ya'ni kadrlar siyosati shunaqa bir yo'nalish bor. Bitta joyda siz 5 yildan beri o'tirib qolgan bo'lsangiz, bu уже o'tirib qoldingiz degani. Demak, rivojlanish kerak. Shuning uchun balkim boshqa shtatga ko'chib ketish niyatim ham bor. Lekin rahbarim hozircha bilmaydi bu narsani, aytmay turing, shu yerda qolsin. Boshqa savolga o'tishdan oldin Pozner haqida gapirdingiz. Nimaga fikringiz o'zgardi? Chunki u haqiqiy propagandist va uni fikrlarini qancha men eshitaman. Hamisha propagandistligini yaxshi bilardim, ya'ni Sovet ittifoqidan va o'zi bu narsani tan olgan. Lekin jurnalistika shunaqa bir kasbki, u sotqinlikni kechirmaydi. U esa sotqinlik qildi. To'yga chiqishga nima majbur qildi sizni? To'ylar birinchidan bu har qanday notiq uchun eng zo'r poligon. Chunki u yerda trik auditoriya. Siz u yerda ijodiy eksperimentlar ham qilishingiz mumkin. Salomni bunaqasi ham berib ko'rishingiz mumkin, bunaqasi ham. Va o'sha paytda odamlarning reaksiyasini ko'rasiz va o'zingiz kerakli xulosani qilasiz. Mana bunaqa hozir yeydimi yoki yemaydimi? Mana bunaqa Dale Carnegie yozgan prium to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Chunki Dale Carnegie'ning metodlaridan foydalanamiz, 100 yil bo'ldi bu metodlarga. Demak, shuning uchun ham to'y birinchidan tanish bilishchilik, ya'ni networking connections deyiladi narsa ingliz tilida. Kerakli tanish bilishlarni, demak, o'z uchun orttirib olishga bu zo'r imkoniyat. Ikkinchidan, bu o'sha notiqlar uchun juda ham zo'r poligon. Uchinchidan, bu narsa yaxshi to'lanadi. Demak, avvalo pulga ham bog'liq joyi bor. Chunki kimda pulga bog'liq joyi yo'q ekan? Yo'q. Bill Gatesda agar pul masalasi so'rasangiz, Bill Gates ham, "Ha, pul kerak" deydi. Yo, to'g'ri, tabiiyki, lekin bizlar uncha-muncha o'sha siz sevgan, siz hurmat qilgan bir tarixiy san'atkorlarimiz ham to'yga chiqishni o'ziga ep ko'rmaganda. Lekin siz u paytda zamon boshqa bo'lgan, zamon boshqa bo'lgan. U paytda to'yga chiqadiganlarga bo'lgan munosabat ham boshqacha bo'lgan. Hozirda mana to'ylarimiz shunaqa tarzda o'tadiki, mana shu zamonda agarda bunaqa to'ylar bo'lganda, u ota-bobolarimiz infarkt bo'lib muddatdan oldin ketib qolishardi narigi dunyoga. Chunki hozir umuman afsuski, ba'zida afsuski, ba'zida afsuski emas, ko'p narsalar o'zgaryapti va to'ylarga munosabat ham o'zgaryapti. Oldinlar mana Farruh Zokirov yaxshi gaplari bor. Ijodkor oilasi agarda sovchilik kelsa, o yaxshi. Qayerda kuyov ishlaydi desa, povar, o juda ham yaxshi. Mana hozir to'y kunini belgilaymiz. Yoki boshqa vaziyat. Kuyov bola kim bo'lib ishlaydi? San'atkor, kechirasiz, bizning kelinimiz, bizning qizimiz sal yoshroq edi, ya'ni 3-4 yil kuttirish kerak. Ya'ni xudoga shukr, bu haligi stereotip fikrlar o'zgarmoqda. Shuning uchun menimcha o'sha shaxsan men uchun to'ylar bundan oldin sizga aytib o'tganimdek, bu birinchi o'rinda juda ham zo'r, demak, aloqalarni o'rnatish, chunki men yangi joydaman. Bu Toshkent shahri emas. Bu New York. Bu Amerika. Siz Toshkentda boshlovchilik qilmagansiz, to'yda. Qilganman juda ham kam. Juda ham kam. Korporativlarga borardim. Korporativlarga borardim. Har yili 25 dekabrdan 30 dekabrgacha menda hamisha 5 kunlik o'sha Toshkentda eng katta kompaniyalarda korporativlar borardim. Hammasi deyarli ingliz tilida bo'lardi yoki rus tilida. O'zbek tilida emas, afsuski. O'zbek tilini o'rganishimda ham va takomillashtirishimda ham aynan to'ylarning roli juda ham katta. To'yda gonorar ham etmasangiz kerak. Albatta yo'q. Siz haligi bu sizning kanalingiz haligi chap kanallar emas-ku, u yerda haligi gonorarlar masalasini muhokama qilib, keyin podpischilar voy, shunchalar ekan, shuncha emas ekan. Bu juda bir dunyo ko'rgan, juda bir chiroyli elitni kanalda bilaman va bu yerda mana savoldan qochib, mayli, javob bermasangiz bermang. Xullas, chunki savoldan javobda qochdilar. Otabek qancha gonorar olishim bu davlat siri. U gonorar evasiga qanaqa qilib yashashim bu firma siri. Qachon nalog to'laysiz?
Voy, qancha navuq to'lashimi agar ish bo'lsa. Uni gapiraman deng. Buni gapiraman deng. Infarkt bo'lasiz, juda ham katta. Benjamin Franklinning yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda ikkita narsadan biz hech qachon qochib qutula olmaymiz. Birinchisi bu qabr, ikkinchisi esa soliq to'lash. Otabekni, Otabek Mahkamov bo'lishida eng katta roli bu onangizni deb bilaman, shaxsan men. Sizchi? Albatta shunda. Afsuski ko'rmadilar, bunaqa mashhur bo'lishim, chunki ular 13 yil oldin o'tib ketganlar. Men esa 12 yil oldin san'atga kirib kelganman. Shuning uchun onangizdan keyin kirib kelgansiz. O'tib ketganlar. Lekin onajoningiz bir gaplar meni quloqimda jaranglaydi, men farzandlarimga ko'p aytaman. Sen hozir o'ynamagin, ertaga katta bo'lganingda esingizdan shu gaplar o'z yetib bering, o'z og'zidan boshqacha chiqadi. Da. O'sha darsga ko'p majburlaganlar, har doim shu o'qishingiz bilan sizni har doim band qilganlar. Da, biz shunaqa bo'lganki, 5 yoshimizdan shu o'qishni o'rgangan bo'lsak, demak, bizga har oyi bibliografiya tuzilardi. Qanaqa kitoblarni biz o'qishimiz kerak va keyin eng qiziqarli jarayon boshlanardi. O'sha kitoblarni o'qib bo'lgach, biz u kitoblarni oyim bilan muhokama qilardik. Nimasi yoqdi, nimasi yoqmadi va har safar eringan paytimizda va televizor ko'rmoqchi bo'lgan paytimizda biz ko'yib aytardik, "Mana sen hozir erinyapsan, hozir kitob o'qimayapsan, hozir ustingda ishlamayapsan. Bu degani ertaga sen shunaqa bir ishda ishlaysanki, senga umuman qizig'i bo'lmagan ishda, o'zingni majburlab ishlaysan. Lekin agarda hozir zo'r o'qib olsang va dunyo qarashing keng bo'lsa, demak Konfutsiy aytgandek, sen sevgan kasbingda ishlayotgan bo'lsang, demak hayotingda bir kun davomida ham ishlamagan bo'lasan." Va yana bir yaqinda internetda ko'zim tushib qoldi, bir qiz onasidan keyin onasi borligida bo'lgan ro'yxat tuzgan. Endi uni bo'lmaydi. Sizdachi, o'sha ro'yxatingizda nimalar bor? Bu juda og'ir masala. Bu narsa bu savolingizga kitobimdan javobni topishingiz mumkin. Kitobingizni yozganman. Onangiz haqida yozgansiz. Albatta, chunki kitobni oyimga bag'ishlaganman. Eng birinchi varoqdan berib turing. Kitob. Birinchi varoqni ko'rsatmoq xolos. Mana marhamat, bu oxirgi tushgan rasmlar, afsuski. Menga nafaqat hayot baxshida etgan, balki chin dunyoga ketgandan so'ng o'zimni batamom yo'qotib qo'ymaslik uchun madadkor bo'lguvchi go'zal tarbiyani inom etgan onajonimga bag'ishlanadi. Shunda. Qaysi sizga berilgan rad javobidan ko'nglingiz og'rigan? Bahrom Yoqubov meni Majruh kinosiga taklif qilganda, menga bosh qahramonni o'rtog'ini rolini bergan. Juda katta rol, juda qiziqarli rol bo'lgan. Castingdan o'tib, tayyorgarlik qilib, tekstdan yodlaganmiz va zo'r bo'lgan. Bir kun qolganda telefon qilib aytganlarki, "Otabek, men o'ylab ko'rdim, bu juda katta rol va juda bir jiddiy rol. Shuning uchun sen esa hozircha tajribang kamroq aktyorlik bo'yicha. Shuning uchun senga bu rolni men bermayman. Bir kun qolgan syomkaga. Qaysi rol berasiz?" "Tergovchining rolini." degan kichkina rol bo'lgan. Keyin o'sha paytda ma'lumligamanki, hech qisi yo'q, o'sha kichkina rol bo'lsa ham, lekin shunaqa bir zo'r ijro etdiki, Bahrom akaning o'zlari keyin ofisda bo'lsinlar. Va shunaqa bo'lgan, xudoga shukr. Syomka tugagandan keyin aytganlarki, "Men xato qilgan ekanman, o'sha rolni senga berishim kerak ekan. Lekin men xatoimni albatta to'g'layman, keyingi kinolarda" deb juda katta rollarni menga berganlar. Undan keyin "Men yulduzman" kinosida men bosh anti qahramon rolini ijro etgan bo'lsam-da, lekin tekst meniki eng katta bo'lgan. Voy, u tekstni o'qib, yodda urib, sochimga oq tushishga sal qo'ygan. A kim anaqa birinchi filmda kimmi? Tergovchi emas, kimmi rolini? Ilhom, bosh qahramonning do'sti. Bosh qahramon qamoqdan chiqqan paytda mashinasida kutib oladi. Yo'zingiz roli zo'r tushgan. Mana shunday bo'layman. Va o'sha ideya bergansiz-ku, men bunaqa qilgan deb tergovchi bo'lib, chunki ichida bo'lib maslahat berganingiz. Bahrom Yoqubov hamisha demak aktyorlarga ruxsat bermasdi improvizatsiyaga. Aytardi, "Hamma narsani men yozib qo'ydim, aynan o'sha men yozgandek qilish kerak. Bo'ldi, boshqa ishlash kerak emas" dedilar. Keyin aytdimki, "Bahrom aka, men bu rolda tergovchining rolida. Bosh qahramonni tergov qilayotgan paytda, o'sha so'roq qilayotgan paytda shunaqa joyi borki, nima uchun mana bu yerda ushlab o'tiribsizlar" deganda, "Bosh qahramon tergovchi etish kerak, chunki siz rahbaringiz bunaqa jinoyat sodir etgan. Va siz bu jinoyatga, demak, sizga ham aloqangiz bor. Va bosh qahramon bu kelishuv deyish kerak, demak, bu kelishuv-ku" deganda, o'sha nuqta edi ssenariyda, o'sha joyda. Men aytdimki, "Bahrom aka, bir gap qo'shib ketish kerak.
tergovchilarni ham yomon ko'rsatib qo'ymaslik kerak xalqiga. Chunki ular ham o'z ishini bajaryapti va bosh qahramonni muammosi shundan iborat bo'lganki, rahbari noqonuniy buyrug'ini qilgan. Shuning uchun biz yoshlarimizga ham ibrat bo'lish kerak, faqatgina rahbarga yaxshi ko'rinaman deb har qanday noqonuniy buyrug'ini bajarish kerak emas. Bo'lmasa, mana bu joyda o'tirib qolasizlar. Mana shuni biz kurs berishimiz kerak desam, qanaqa qilib ko'rsatamiz? Degan, mana bitta gap qo'shib qo'yman xolos. Kamerani yoqib, boshqadan har birta dubl qilamiz dedim. Xo'p, dedi. O'sha, demak, bu kelishuv deish kerak edi boshqa qahramon. Va men o'sha, demak, bu kelishuv deganda men aytganman. Ha, to'g'ri. Siz haqsiz, bu kelishuv. Lekin bu jinoiy kelishuv. Va siz bu jinoiy kelishuvga qisman sheriksiz. Degan gap ozgincha o'sha vaziyatga bir oydinlik kiritgan. O'shani siz sizni qahramoningiz jazolamaganmi? Men hozir eslamayapman. Ha, uni jazolaganmiz albatta. Jazolagan chunki, ha, u o'lib ketgan odamning nomiga 2 marta kredit rasmiylashtirgan va tekshirmasdan imzo qo'ygan. Xo'p, O'zbekistonga kelganingizda nima ishlar bilan mashg'ul bo'lasiz? Yo, faqat mashina. Har safar har xil. Har safar kelgan paytimda quruqdan quruq kelmayman. Biroq loyiha bilan kelaman. Bu safar kitob loyihasi bilan keldim. Afsuski ulgurmadik prezentatsiya qilishga, chunki kitob yozish bu men uchun yangilik. Bundan oldin men qilmaganman, shuning uchun tajribam kam bo'lganligi uchun ko'p narsaga e'tibor bermagan ekanman. Kitobni ichki dizayni, tashqi dizayni, redaktor ko'rgandan keyin korrektor ko'rish kerak ekan, ammo 3 tilda bu kitobni yozganman. Bu degani bitta korrektor emas, 3 korrektor ko'radi. Demak, ingliz, rus va o'zbek tilida judayam tashkiliy masalasi ko'p ekan. Kim kitob yozmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ularga shunaqa bir master-klass o'tkazib beramanki, men ko'rgan muammolarni sizlar ko'rmaysizlar. Endi yurist bo'lib sizni olayotgan bo'lsangiz, nima Amerikada chiqazmadingiz buni? Men O'zbekistonda chiqazasiz. O'zbekistonda chiqazmayman, Turkiyada chiqazaman. Ha, chunki menga sifat juda ham yoqdi. Turkiyaning sifati juda ham zo'r. Amerikada ham chiqazmoqchi edim, lekin Amerikadan O'zbekistonga kelguncha yana bir 3-4 oy vaqt o'tadi. Turkiya bizga yaqinroq va sifati oliy darajada. Bitta kitob sir bo'lmasa necha pulga tushdi? Qimmat. Xo'p, ertaga bavra sotiladi-ku bu, to'g'rimi? Ha, endi narx-navosi belgilanganda balkim o'zini qiymatidan ko'ra arzonroq bo'lishi mumkin, chunki men hozir shunaqa bir partnyorlar qidiryapman va ularni deyarli ko'pchiligini topdim. Ular mana shu O'zbekiston yoshlarining motivatsiyasiga bo'lgan, demak, qanaqadir bir qo'shimchalari bo'ladi, ularning hissalari bo'ladi va shundan kelib chiqqan holda men kitobni arzonroq qilmoqchiman narxini. Harakat qilaman. Lekin hozircha bu masala hal bo'lyapti, shuning uchun kitob chiqqandan keyin narxini ko'rasiz. Ну, sizga nima farqi bor? Siz bepul egzemplarisiz, уже sizning qo'lingizda. Muxlislarim o'ylayapman. Muxlislarim o'ylayapman. Hurmatli muxlislar, xudo xolisa may oyida hayitdan keyin prezentatsiya bo'ladi va o'sha paytda bemalol ushbu kitobni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Xudo xolisa. Har xil ro'zg'irlishda qilaman. Eng qiziqarli savol bergan, masalan, talabalarga, chunki ko'plab universitetlarga borib, shunaqa bir ijodiy uchrashuvlar o'tkazamiz va u yerda eng zo'r savol bergan talabamizga kitob bepul beriladi. Chunki shaxsan men uchun to'g'ri savol bergan inson bu javobdan ko'ra men o'sha insonga hurmatim ko'proq bo'ladi. Bu masalada amerikalik psixolog Dale Carnegie'ning yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda to'g'ri javob berish emas, balki to'g'ri savolni berishni bilish bu juda ham katta san'at. To'g'ri. Aytgancha savolingiz uchun rahmat. Qaysi savollar uchun? Hammasi uchun. Hammasi uchun. Depressiyaga tushadimi Otabek aka? No, albatta, kim tushmaydi depressiyaga? Hamma depressiyaga tushadi albatta. Siz tushmaydiganlarga o'xshaysiz-da. Shunaqa ko'rsatasiz har qalay. Bu demak yaxshi maska, ha, to'g'ri. Demak, har qanday inson ekstraordinarmi, ordinarmi, hamma inson, hattoki hayvonlar depressiyaga tushadi. Mening kuchugim bor, husky parodasi. Nimadan? Alyaskadan sotib oldim, borib kelganda. Hattoki u depressiyaga tushadi-ku. Zo'r g'alabadan keyin ko'ngilni olaman. Qanaqa ismi Winston. Vaziyatlar sizni depressiyaga tushiradi. Bilasizmi, nohaqliklarga men to'g'ri qaraydigan qo'yaman, chunki haqiqat yo'q deb o'ylayman. Chunki haqiqatni qidirayotgan insonni o'zi noto'g'ri deb o'ylayman. Men advokat shunaqa degandan keyin. Ha, afsuski shunday. Bu dunyodami yo O'zbekistondami? Yo'q, butun dunyodan. Причём siz O'zbekiston. Mana ham ish so'rashadi. Siz ona vataningizni sog'inasizmi, deyshadi. Qanaqa sog'inmay bo'ladi? Men aytaman, yo'q, sog'inmayman deyman. Chunki men ona vatanimdan chiqib ketmaganman. Mani ona vatanim bu yer shari. A mana hozir Elon Musk kosmik turizmni yo'lga qo'yyapti. Xudo xolisa oyga uchamiz. Xudo xolisa kosmoslarga uchgan paytimiz o'sha paytda sog'inaman. Chunki axir o'sha paytda ona vatanimni tark etgan bo'laman. Qaysi bir vaqtga. Mani ona vatanim bu yer sayyorasi. Mana shunda. Shuning uchun ham depressiya holatiga masalan o'sha men rejalashtiraman hamma narsani. Harakat qilaman rejalashtirishga.
va o'sha reja qilamanda, lekin bir qanaqadir bir elementar sabab bo'ladi, kimdir o'sha bemas'uliyatligi bilan mana shu rejadan chiqib ketgan paytimda mana depressiya boshlanadi. Axir 10 marotaba telefon qilindi-ku. Axir 20 marotaba tekshirdim-ku. Nimaga yana shunaqa bir odamiylik bir faktor bo'lib qoladi-da? Va o'sha paytda men depressiya tushib qolishim mumkin. O'sha tayyorlagan, o'ylab tayyorlagan rejamda bir kichkina sababga ko'ra butun reja yo'q bo'lib ketadi. O'sha paytda. Va depressiyadan chiqib ketish eng zo'r yo'llari shaxsan men uchun bu sayohat. Men uchun ham juda ham chalg'itadi, yordam beradi, ilhomlantiradi. Shunda hamma chimadan yig'amanda, hamisha men dejur chimadan bor. Ketdim deyman yoki Gavayi orollariga yoki Miami'ga qarab, chunki nimaga Gavayi Miami? Chunki pandemiya sababli. Bu hozir mana chetga chiqishlar qiyinroq bo'lib qoldi. Yaxshi, men Amerikada yashayman. O'zi har bir 50 shtat bo'lsa, har bir shtat bu bir yangi davlatdek. Borgan paytingizda bir o'z uchun qanaqa bir yangilik. Karantin qanaqa o'tdi sizda Amerikada? Ha, uyda. Uyda oilaviy o'tdi, lekin o'sha paytda karantin boshlanganda ko'pchilik aytdi, "Bu 1 hafta o'tib ketadi, maksimum 1 oy o'tib ketadi" deganda men bildimki, bu o'tib ketmaydi. Ko'p vaqt kerak bo'ladi bu narsaga, chunki har qanday savollarga javoblarni men tarixdan topaman. Qarasam, tarixda pandemiya oxirgi 5 asr davomida bir xil yillarda, ya'ni 18-19 yillarda kelar ekan, 16 asrdan boshlab. 16 asrda bu demak chuma bo'lgan. Ha, 17 asrda bu xolera bo'lgan. 18 asrda bu tuberkulyoz bo'lgan. 19 asrda bu poliomiyelit bo'lgan. 20 asrda bu ispan grippi bo'lgan va 21 asrda bu koronavirus. Har bir pandemiyani endemiyaga aylanishi, ya'ni o'sha mahalliy kasalga aylanishiga 3 yil vaqt kerak ekan. Shuni bildimki, vaqtim juda ham ko'p. Boshladim kitobni yozishga. Bildimki, vaqtim juda ham ko'p bo'ladi. Yaxshi, biz hech qanday bir taqiqlar bo'lmadi Nyu-Yorkda. Hokimimiz yaxshi inson juda ham. Bioda Blazio degan inson hozir o'zgarib ketdi. Boshqasi bo'ldi. O'sha inson va viloyat hokimimiz deymiz, gubernator har kuni o'sha chiqishlari bilan nimalar qilayotganligi haqida hisobotlar bilan teleferda Endri Komo bu ham afsuski hozir almashib ketdi. Uni almashtirib yuborish degani. Va o'sha paytda u iltimos qildi bizdan, iltimos, ko'chaga chiqmanglar, uyda o'tiringlar. Nima kerak bo'lsa, chiqib sotib olinglar va uyga qaytib o'tiringlar. Bizga hech qanaqa taqiqlar bo'lmadi, chunki madaniyat o'tdi boshqacha. Odamlarning madaniyati ulardan iltimos qilishsa, tushuntirishsa, biz o'zimiz uyda o'tiraveramiz. Bizga taqiqlar qo'yib, Xitoyga o'xshab podyezdlarimizni svarka qilishi kerak yo'q. Mani hisobim bo'yicha 2023 yil 1 yanvar Covid'dan oldingi davrlarga yetib boramiz, lekin buni xudo biladi. O'zingiz COVID bo'lmadingiz? Bo'ldim. Bo'ldingiz. Ha, operatsiya paytida bo'ldim, afsuski. Va juda og'ir o'tdi. Juda og'ir o'tdi. Bizda ko'rsatuvimizda bir sahifaga aylangan bir savol bor. Bugungi kunda yoshlarni yomon illatlardan biri, agar siz eshitgan bo'lsangiz, sezgan bo'lsangiz, tabletka. Afsuski eshitdim. Eshitdingiz. Qanaqa ko'rinishda eshitdingiz? Va sizning fikringiz bu haqida? Bu buni mana fikrim, menimcha hammaning fikri bilan bir xil bo'lsa kerak. Bu juda ham yomon illat va buni yoshlarimiz yo'q qilib yuborish haqida menimcha bu yangilik emas. Eshitdim. Ba'zi bir aptekalarda bemalol sotilayotgan ekan. Qanaqadir bir retseptlar berilar ekan vrach tomonidan, chunki ba'zi shunaqa bir vositalar bo'ladi, Amerikada ham shu narsa bo'ladi, lekin vrachcha o'sha demak retseptsiz narsa berilmaydi. Bilmadim qandoq, lekin men eshitdimki, shu bitta retseptni 3-4 martalab demak ishlatishsa bo'lar ekan. Bu narsani eshitib juda xabo bo'ldim, chunki Amerikada siz Jo Baydenni boqib olgan o'g'li bo'lsangiz ham bitta retsept bilan 2 marta kelsangiz, sizga hech kim hech qachon bunaqa dorini bermaydi. Lekin uncha-muncha aptekada hozir yo'q bu narsa. Umid qilaman, men eshitgan gapimni gapirdim. Ko'chada bor. Endi bilasizmi, ko'chadami yoki aptekadami, asosiysi bu muammo bor. Bor. Qayerdan kirib chiqsan, qat'iy nazar, balkim birorta bunaqa xonadonlarda balkim sotilayotgandir, biz bilmaymiz. Bu albatta yaxshilikka olib kelmaydi. Bu demak butun dunyoda afsuski bu narsa bor. Debatni ko'rmadingizmi? Prezident debatlarini, Biden bilan Trump debatlarini. Juda bir yaxshi gap bo'ldi o'sha paytda. Trump hamisha Bidenga "Sani o'g'ling narkoman, sani o'g'ling narkoman" deb turgan paytda Biden juda ham yaxshi gap gapirdi. "Mani o'g'lim xuddi 70% yosh amerikalik yoshlarga o'xshab shu muammoga duch keldi va eng asosiysi u davolanib o'z oyog'iga turdi. Va men buni faxrlanaman" degani, bu mana shu misol keltirdim. Biden shu narsani tan oldi. Agar u tan olmaganda, ba'zi bir bizgilarga o'xshab, "Yo'q, u hattoki sigaret ham chekmaydi" deganda albatta hamma kulardi.
va men o'ylaymanki har qanday muammoni demak tan olishdan boshlash kerak hal qilishi. Siz hozir shu savolni menga berganingiz bu juda ham to'g'ri bo'ldi va biz yoshlarimiz agar ko'rib turgan bo'lsa, hurmatli yoshlar, ishonsam bilib olinglar, bu albatta maza qilasizlar vaqtinchalik kayf, lekin aynan mana shu vaqtinchalik kayf sizlarni sog'lig'ingizni, xarakteringizni va o'zingizni o'ldiradi, yo'q qiladi. Hech qaysi tabletkani hech qachon kelajagi yaxshi bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Lekin bundan qaytsa bo'ladi. Bu har bir o'sha qabul qilayotgan yoshlarimizni har birini qo'lida, bu individual tarzda. Kimdir buni sana qila oladi, kimdir qila olmaydi. Men bir yaqin qadrdonim bor Moskvada, yosh katta inson, davlat ishlarida butun umr ishlagan va u aytadiki, Rossiya shoubiznesidan uzoq, lekin Kseniya Sobchakni juda ham hurmat qiladi. Kseniya Sobchakni u qanaqasi uni hurmat qilasiz? Desam, bilasan, men bilaman-da uni otasining dushmanlari qanaqa qo'rqinchli narkotiklarga uni o'tkazib qo'yishgani va qana qilib u oyoqqa turib mana shu darajaga yetganini menga yaxshi bilaman-da. Shu uchun men shaxsiy hurmatim baland degan. Men Sobchakni sevaman, endi yaxshi ko'rib qoldim. Bu gapingizdan. O'sha gaplardan keyin men keyin Sobchakka munosabatim o'zgardi haqiqatan, chunki un bilan ham intervyu qilishayotgan paytda unga siz boyni oilasidansiz, sizga hamma narsa mumkin deganda u aytgan, siz tasavvur ham qila olmaysiz, agar siz boy va mashhur oila tug'ilgan paytingizda qanaqa muammolar sizni kutayotganini siz xabaringiz yo'q degan. Xabaringiz bo'lmagani ham yaxshi degan Sobchak. Omadli otabekda nima muammolar bor bugungi kunda? Talabe? Omadli otabekani. Otabekka deymiz, mendan yosh bo'lsangiz ham. Yo'q, mendan yoshsiz. Shunaqami? Bu ham davlat siri edi lekin. Buni bilmagandim. Nima muammolar bor bugungi kunda? Vaqt masalasi. Menga 24 soat kam. Bir kunda menga 24 soat kam. Yetmay qoladi va 30 yoshdan keyin afsuski organizmni regeneratsiyasi nihoyatda past bo'lar ekan. Oldinlari biz 3-4 kun uxlamasdan ham yurardik ishlab. Elim deb, yurtim deb. Hozir yo'q. Bir kun ishlamasam, uxlamasangiz, organizm talab qilyapti. O'sha uyquni, bir kunlik uyquni 2-3 kunlik qilib talab qilib, o'ziga kompensatsiya qildirib olyapti. Shuning uchun shu masala qiyin. Ba'zida o'sha 24 soat menga yetmay qoladi. Shu mana eng katta muammolarimdan biri. Boshqa muammolaringiz yo'q? Muammolar yetarlicha, menimcha muammosiz odamni, tirik odamni o'zi bo'lmasa kerak. Bu borada men eng hurmat qiladigan bir hind filosofim bor, Shri Aurobindo, u shunday degan. Har bir tirik odamda hamisha muammolar bo'ladi. Muammolar faqatgina murdada bo'lmasligi mumkin. Bordi, sizda hech qanaqa muammo bo'lmasa, har ehtimolga qarshi yurak urishingizni boshqatdan tekshirib ko'ring. Bu gapingizga yaqinda qatidir. Qana tekshirishi? Yo, uryapti lekin yuragim. Ha, mana sizga ham juda ham ko'p shu savolni berishadi. Amerika qanday borsa bo'ladi? Mana savol. Samolyot orqali. Xo'p, nima tavsiya berasiz? Borish shartmi o'sha Amerikaga? Nimaga men bunaqa maslahat berishim kerak? Qadrli do'stlar, men elchixonada ishlasam, Jo Baydenni o'gay o'g'li bo'lsam, yoki Amerikaning vitse-prezidenti Kamala Harris mening katta xolam bo'lsa, shundagina Amerika borish yoki bormaslik haqida sizlarga maslahat berishim mumkin. Boshqa holatlar bundan mustasno. Men har doim mana omad keldi. Otabekning O'zbekistonda ham omadi yaxshi edi. Men har doim aytaman, O'zbekistonda yaxshi yashagan odamim chet elda ham yaxshi yasholadi. O'zbekistonda o'zini epla olmagan odam chet elda o'zini epla olmaydigan menda shunaqa bir xulosa bor-da, sizda-chi? Bu fikringizga qo'shilaman. O'z agarda vataningizda, demak, joy istab ketmagan bo'lsangiz, u yoqda topishingiz nihoyatda qiyin bo'ladi. Masalan, Toshkent shahriga ko'plab viloyatlardan yigit-qizlarimiz kelib, aynan shu yerda o'zining mahoratini ko'rsatishga harakat qiladi, chunki bu poytaxt va bu juda ham to'g'ri. Va bu millionlab, demak, yoshlarimiz aynan poytaxtga qarab intilishadi, to'g'rimi? Amerikaga esa 100 millionlab, ba'zida milliarddan oshiq kishi intiladi kelishga va o'z mahoratini ko'rsatishga. Shuning uchun ba'zi bir holatlarda mustasno bo'lish mumkin, qachon? Agarda, masalan, o'z yurtida unga o'sishga imkoniyat berishmagan bo'lsa, agarda sun'iy to'siqlar bo'layotgan bo'lsa, bu holatda ha, bu inson agarda Amerikaga va rivojlangan davlatlarga borsa, albatta u yerda nonni topib ketadi. Xo'p, orzular haqida gaplashaylik, otabek. Orzular haqida gapiradigan bo'lsak, ular bo'lmay qolishi mumkin, amalga oshmay qolishi mumkin. Rejalarimdan biri, xudo xolisi, bu birinchi navbatda mana shu kitobim taqdimoti. Bundan keyin yana ikkinchi kitobim ham deyarli tayyor. Bu yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta intervyu. Demak, qancha mana shunaqa bir qiziqarli intervyu olganman, o'shalarni bitta kitobga jamlash.
va kelajakda O'zbekistonda bir universitet ochish. Jahon san'atlariga aynan amal qiladigan universitet ochish. Yo'nalish qanaqa bo'ladi? Yo'nalishlar bir nechta yo'nalish bo'ladi, lekin men xohlardimki, aynan jurnalistikaga ko'proq e'tibor berilishini. Chunki agarda jurnalistika rivojlanmagan bo'lsa, so'z erkinligi bo'lmaydigan bo'lsa, davlatning rivojlanishiga bu katta muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham kitobimda ham yozdim. Xulosada nima uchun bu kitobni aynan hozir yozyapman? Chunki hozirda oxirgi 5 yil davomida O'zbekistonda so'z erkinligi bilan bog'liq bo'lgan shamollarni men seza boshladim va umid qilaman, bizning davlatda hech qachon sobiq Ukraina prezidenti Viktor Yanukovich aytgan gaplari amalga oshmaydi. U esa shunday degan: bizning Ukraina davlatida so'z erkinligi bo'lgan bor bo'ladi ham. Kim bu narsaga ishonmasa, og'zini yumsin. Umid qilaman bizda bunaqa bo'lmaydi. O'z shamollar kelyapti, bilmasa baribir. Ha, albatta, shamollar bo'lmaganda biz bilan men bu yerda o'tirardik. Ko'ta qolamiz uyda. Xo'p, sizni har bir sohada deyarli do'stlaringiz bor, to'g'rimi? Do'st yo'q. Bo'ladimi? Qadrdonlarim. Qadrdonlarim. Qadrdonlar yaqinroq emasmi? Yo'q. Kimni do'sti ko'p bo'lsa, demak, bitta ham do'sti yo'q degani. Mana hayotimda sizni juda ham do'stingiz ko'p. Yo'q, yo'q, mana qadrdonlarim bor, do'stim juda ham kam. 3 ta, maksimum 4 ta do'stim bor. Kimlarni ayta olasiz do'stim deb? Ular tanimaysiz. Ular san'atda emas? San'atda bittasi. O'zi san'atkor bilami yoki yurist bilan do'st bo'lish? Ha, bittasi san'atkor. Amerikadagi san'atkor, uni butun dunyo taniydi, lekin men aytmayman. Kimligini, bittasi O'zbekistondan bitta san'atkor bor va qolganlari tadbirkor va davlat ishida ishlaydiganlar. Xo'p, nimaga do'stlaringiz ismini aytkizib kelmayapti? San'atkor bo'lsa ham, xo'p, mashhur inson-ku. Yo'q. Bu ham lichniy mushunchalik. Maqtangan bilan bir xil bo'lib qoladi, chunki endi siz hozir hech qaysi inson bilan maqtana olmaysiz, siz chunki darajangiz o'z bilasiz. Bilasizmi, bu ham bir shaxsiy bir prostransvoda. Shuning uchun men xohlamayman mana shu do'stligim bilan. Intervyularda Shoirxonni ko'plab millionlab odamlar ko'radi. Aynan shu yerda aytib, mana shu inson bilan men do'stman deyishga yo'q. Men yuraman. Shu. Lekin do'stlarim juda ham kam. Birinchi intervyu bilan bugungi intervyuni qo'yadigan bo'lsam, juda ham katta farqi bor. O'zingiz ham bilasiz kerak. Nimada? Avvalambor sovuqqonli bo'lish kerak. Chunki huquqshunos amaliyotida har qanday vaziyat bo'ladi. Odamlar ko'p holatlarda huquqshunosga yaxshi ish bilan kelishmaydi, yaxshi vaziyat bilan kelishmaydi, xursandchilik bilan kelishmaydi, to'y qilamiz keling deb kelishmaydi. Qiyin vaziyatda, eng muammoli vaziyatlarda kelishadi va shunaqa vaziyatlarda his tuyg'uga berilmasdan, chunki yoningizga kelgan odamlarni o'zi his tuyg'uga berilib ketgan va ularga to'g'ri maslahat berish uchun odam sovuqqonlik bilan fikrlashi kerak. Shuning uchun birinchi o'rinda bu albatta sovuqqonlik, o'z fikridan o'z harakatini tahlil qilishi bilish, yangi chiqayotgan qonunlarni, prezident farmonlarini, vazirlar mahkamasini qarorlarini bilish, vaqtida bilish, chunki zamon o'zgaryapti, zamon rivojlanyapti. Bu yerda ko'plab yangi qonunlar chiqyapti, ularni bilish shart, bu bizning nonimiz. Shunga shunos har qanday bo'lgan mutaxassisga o'xshab, hamisha o'zini ustida ishlay olishi bilishi shart. Chunki biz xuddi vrachlarga o'xshab, sapyorlarga o'xshab adashishimizga haqqimiz yo'q. Har qanday inson uchun orzu qilish, bu albatta birinchi o'rinda yashashni o'zini o'rgatadi. O'ylaymanki, hech qaysi inson orzusiz yasha olmaydi. Orzu borki, inson bor. Orzu borki, hayot bor. Chunki boshida aytib o'tganimdek, bu intilish, biror narsaga intilish. Har qanday inson hamisha biror narsaga intiladi. Mana agar misol qilib keltirsak, Portugaliyani bir konstitutsiyasining bir moddasi bor. Har qanday odam baxt huquqiga ega. Bu hech qaysi dunyoda men 200 dan ortiq bo'lgan davlatlar bo'lsa, konstitutsiyalar bo'lsa, bu huquq yo'q edi. Portugaliya qonunchiligida shu narsa bor. Har bir odam baxt huquqiga ega. Ya'ni orzu qilish, orzuga yetishish bu har qanday odam uchun uni huquqi deyilgan. Mana shuning uchun men o'ylaymanki, orzuni hatto huquqiy nuqtai nazardan qarab chiqish. Boshqacha. Olib qochdim? A? Olib qochdim? Yo'q. Nimaga? Uni beg'uborroq bo'lgansiz. Endi biz
katta bo'lyapmiz, qaryapmiz albatta. Vaqt o'zgaryapti, zamon o'zgaryapti, biz o'zgaryapmiz. Albatta. Orzularingiz haqida unda bemalol gapiruvdingiz-da, planlaringiz haqida, rejalar haqida, lekin hozir ularga ham to'xtalgisi kelmayapti. Endi men aytdim-ku, orzularimdan biri aynan O'zbekistonda shunaqa bir universitet ochish. Va u yerda aynan jurnalistika fakultetini kuchaytirish. Bu mening orzularimdan biri. Xudo xolasa. Aynan dunyoning eng ko'zga ko'ringan universitetlarini o'qituvchilarini shu yerga olib kelib, aynan o'shalarni bu yerda ishlatish va bizni o'sha eng cheka-cheka qishloqlardan bo'lgan talabalarni demak, o'qitish. Chunki men ko'p boraman, ko'plab viloyatlarda hamisha bo'laman. U yerda menga shunaqa bir savollar bilan chiqishadi yoshlarimiz. Qayerda o'qiysan desam, hech qayerda o'qimayman. Nimaga? Imkoniyatim yo'q. Qaniydi shu yigit yoki shu qiz o'qisa deyman. Va shuning uchun orzularimdan biri shu. Chunki yaxshi kadrlarsiz ta'lim sistemasini to'g'ri qo'ymagan holda hech qanaqa buyuk kelajak va islohotlar haqida va renessans haqida gapirmasak ham bo'ladi. Bizga zo'r kadrlar kerak. Va bu narsani tarixdan ham ko'rishimiz mumkin. Bu o'z vaqtida Xitoyda Xitoy qilgan inson aynan Den Xiaoping u shunday qilgan, mavzudan o'tib ketgandan keyin u nima qilgan? U aytgan, Xitoyda hech qaysi universiteti dunyo standartlariga javob bermaydi. Biz hamma universitetlarimizni dunyo universitetlarida o'qish uchun maxsus bir tayyorgarlik bazasiga, kurslarga aylantirishimiz kerak. O'qishlarni o'zimiz to'la berishimiz kerak. Yoshlarimiz bu yerda tayyorgarlik qilib, Oxford, Cambridge, Harvardlarda o'qib qaytib kelishadi va shu yerda ishlashadi. Ko'rib turibsiz, bizga yoqadimi, yoqmaydimi, lekin butun Xitoy bilan hozirda butun dunyo nima qiladi? Hisoblashadi. Hisoblashadi. Xuddi shu narsa Singapurda ham bo'lgan. Ya'ni Li Kuan Yu bosh vazir bo'lgan paytda Singapur korrupsiyaga bosib ketgan davlat edi. Lekin aynan birinchi o'rinda ta'lim sistemasini to'g'ri qilgan. Bu narsani biz Turkiyada ham ko'rsak bo'ladi. Ya'ni Mustafa Kemal Atatürk demak, urushdan keyin nima qilgan? Birinchi o'rinda ta'lim sistemasini to'g'ri qilgan va chet elga ketayotgan vatandoshlarga aytganki, afsuski men sizlarga hozircha ish bilan ta'minlab bera olmayman, lekin sizlardan iltimos, ketgan paytingizda qora ishlar bilan shug'ullanmanglar degan. Ish o'rganinglar, mehnat o'rganinglar, texnologiya o'rganinglar va albatta Turkiyaga qaytib, mana shularning hammasini amalga oshiringlar degan. Turkiya kechirasiz, bu butun dunyoni 20 ta eng rivojlangan davlatlarning ro'yxatida turibdi. Shuning uchun ham men ham aynan ta'lim sistemasiga, ta'limga juda katta e'tibor bergan holda o'zim bir kichkina bir oddiy O'zbekiston fuqarosi sifatida birata siyosat emas yoki bir qanaqadir bir boshqa yo'nalishda emas, oddiy bir fuqaro sifatida men bu narsani o'zimga bir majburiyat deb bilaman va o'zimga mana shu majburiyatni men orzu qilib qo'yganman. Nimalar qilish boshladingiz shu niyatingizga erishish uchun? Birinchidan shu kitobda yozib ketganim, chunki biz yoshlarga eng hozir yetishmayotgan narsa o'sha tabletkalarga o'tib ketayotganligining sabablaridan biri bu motivatsiya yo'qligi. Agar Del Karnegining kitobini o'qib qarasangiz, o'shda yozgan bo'ladi. Bugun men Nyu-Yorkdagi konditsionerlar ishlab chiqarish zavodida marketing bo'limining xodimlari uchun motivatsion leksiya o'tdim. To'xtang, bu nechinchi yilda yozilgan bu kitob? Qarasam, 1936-yilda yozilgan kitob. 1936-yilda konditsioner ishlab chiqarish zavodini marketing xodimlari uchun motivatsion leksiya. Sal kech qolmadikmi? Sal emas, yaxshimi? Shuning uchun men o'ylaymanki, hechdan ko'ra kech deganlardek, birinchi o'rinda o'zbek yoshlariga motivatsiya berish. Shuning uchun ham har safar kelganimda ko'plab universitetlarda men bepul, albatta, Amerika universitetlarida bo'lsam bepul o'tkazmayman. Bu yerda bepul o'tkazaman, chunki men xohlaymanki, qanaqadir bir kichkina hissacham bo'lishini ularga motivatsiya berish. Va demak, ko'plab professorlar bilan tanishgan paytimda, mana yaqinda Harvard universitetiga bordim, u yerda bir zo'r professorlar bilan tanishdim. O'shalar bilan gaplashgan paytda nimaga aloqalar ular bilan o'rnataman. Keyinchalik xudo xolasi ularni O'zbekistonga olib kelish uchun va bizni o'zbek yoshlarini o'qitish uchun. Yo, mana shaxsiy fikrimga ko'ra, katta haligi san'atkorlarni va sportchilarni, dunyo tanigan sportchilarni, boyetlarga, demak, pullar berib bu yoqqa olib kelmasdan ularni o'rniga aynan mana shunaqangi professorlarni olib kelib, mana shunaqa tadbirkorlarni olib kelib, biz yoshlarimizga master-klass o'tkazilsa, bu mana shaxsiy subyektiv fikrim, men adashishim mumkin, bu fikrga qo'shilish shart emas. Shuning uchun bu haligi kommentariyalarda ba'zida yozib tashlashadi. Qanaqasiga axir men bu sportchini olib kelish kerak, men bu san'atkorni olib kelish kerak, Kirkorov yana bir marta olib kelish kerak, yarim yalang'och ayollar bilan. Shuning uchun men shaxsan bu narsaga shaxsan qarshiman va o'sha Kirkorovlarga ketadigan pullarga agarda menda imkoniyat bo'lganda shunaqa narsa, men demak aynan ko'zga ko'ringan professor tadbirkorlarni olib kelib, biz yoshlarimizni o'qitgan bo'lardim.
Bugungi kundachi siz O'zbekiston rivojlanishiga o'z hissasini qo'shayotgan qaysi motivator, qaysi tadbirkor bir e'tirof etgan bo'lardingiz? O'zbekiston o'zidami? Ha. Sekin-sekin chiqyapti. Sekin-sekin chiqyapti, lekin mana ko'pchilikni ko'rdim. Endi hammasi o'sha boshlanish stadiyasida va ularga hozir qattiq bir baho berib bo'lmaydi. Ularni hozir qo'llab-quvvatlash kerak deb o'ylayman. Ular juda ham ko'p, lekin vaqtni o'zi ularni hammasini sekingina bunda tozalab qo'yadi degan umiddaman. Çünkü hala diğerli kayak karamasız hem ya da motivator lektör. Motivator lektör hop o motivator lektör buluştan aldın uzakana kadar işi koyulup koyamayken burada biznes boyu için biznes ne sizler bilen nolden kılıçını örgütemiz deydi. A, uzak işi kanaka biznes kamayken. Şunun için ma uleyim ki tacibali rak kozi korungan demek motivator lektörler Uzbekistan'da elbette kopya ettiği ümitte ma. Otabeyi siz advokat tarif verse buladın? Yurist. Yurist. Sizning qaysi xarakteringiz xalaqit qilib beradi kasbingizda? Odamlarga ishonuvchanligim. Afsuski, shunaqa. Chunki bizning tarbiyamiz shunaqa bo'lganki, yomon odamni o'zi yo'q bu dunyoda. Har bir insonning qalbida Xudodan bir kichkina qism bor. Demek odamdan yomonlik kutmaslik kerak. Hattoki eng yomon odamdan bir yaxshilikni kuch, yaxshi tomonini topish kerak. Shuning uchun ham men yomon odamlarning rolini ijro etgan paytimda o'zbek filmlarida menga hamisha hayron qolib savol berishadi, nima uchun aynan yomon odamlar deb aytardim. Hamma ham yomon odamlarning rolini ijro eta olmayman. Agarda o'sha yomon odamda hech bo'lmasa bitta yaxshi tomonni topsamgina, uni hayotda agarda advokati bo'la olsamgina, shunda rozi bo'lishim mumkin ushbu rolga. Menda bir shunaqa afsuski minus borki, men ishonuvchanman. Agarda men odamga ishongim keladi va hattoki odam juda katta xatolik qilgan bo'lsa ham unga hamisha ikkinchi va uchinchi imkoniyatni berish kerak deb o'ylayman. Ba'zi shunaqa insonlar borki, o'sha ikkinchi, uchinchi imkoniyatga ular to'g'ri kelmaydi. Ularni hayotdan yo'q qilish kerak va telefonda qora ro'yxatga qo'yish kerak bo'ldi. Kechirish kerak albatta, chunki dinimiz bo'yicha ham narsa mumkin emas, albatta kechirish kerak. Hamisha menga shu savol berishadi. Kechirolmaydiganlaringiz ham bormi? Albatta bunaqalar ham bor, lekin agarda hattoki dinimizga ham yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yaqinlari Hamza, Hazrat Hamza bilan bo'lgan voqealarni hamisha eslayman. Ular ham ularni kechirgan, lekin qabul qilmagan-ku. Masalan, Vahshiy Hazrat Hamzani o'ldirganlardan keyin o'sha Vahshiy İslam dinini qabul qilgan va payg'ambarimiz ularni kechirgan, lekin yana yonlariga olib kelib olib, masalan, uchun qabul qilmaganlar-ku. Shuning uchun bizda ham xuddi shunda. Kechirishga albatta kechirishimiz kerak har qanday insonni, lekin u bilan yana qaytadan do'st bo'lib, yana zo'r munosabatlar bo'lish bilan bog'liq bo'lgan bizni majburiyatimiz yo'q deb o'yladim. Avtorskiy prava haqida gaplashsa bo'ladimi O'zbekistonda? Mualliflik huquqi hozirda yozib o'tiraman. Yo'q, kerak emas. Yo'q, O'zbekistonda ishlaydi. Yo'q, ishlamaydi. Yetmaysizmi gapim? O'sha ishlamasligini ayting. Yo'q-a. Nimadan afsuslanasiz? Nima bilan g'ururlanasiz? G'ururlanganim bu mana oilam. Bu mening eng asosiy g'ururim. Afsuslanganim rahmatli oyimga ko'proq vaqt e'tibor va ko'proq vaqt ajratmaganim. Chunki oyim 49 yoshda bo'lganda ikkalamiz ham juda ham band edik hamisha. Va hattoki birga tushgan 3-4 ta rasmimiz bor ekan xolos hayot davomida. Shunchalik biz band bo'lgan ekanmiz. Ko'rsatuv qilganda ham rasm topib bera olmagansiz esimda. Bitta oq aniq koftada tushgan rasmlarni bergansiz. Shunaqa. Shunga shundan qattiq afsusdaman, shuning uchun kimmi oyingiz hali tirik bo'lsa, demak, ko'proq vaqt ajratinglar, bilmay qolasizlar ekan qachon ketib qolishlarini. Shuning uchun ko'proq vaqt ajratinglar. Jo vaqtingiz bo'lmasa ham, borib ko'rishga bo'lmasa ham telefon qilib, ovozlarini eshitib, men sizni yaxshi ko'raman deb qo'yish kerak. Komplekslaringiz. Kompleks. Komplekslarim yetarlicha. Komplekslarimdan biri bu o'ta perfeksionistman. Demak, har qanday bir ish qilayotgan paytimda men uchun kichkina element yo'q. O'sha kichkina element, kichkina detal ham bu loyihani asosiy qismlaridan biri deb qarayman. Va ba'zida ich-ichimda o'zimni yeyaman. Nima uchun mana bunisi bo'lmayapti? Bunisi bo'lmayapti. Hattoki kitobimga bo'lgan o'zbek tiliga tarjima ham, masalan, uchun 7 marotaba o'zgartirdim. Menga yoqmaguncha. Bunisi ham yoqmadi-yu, endi sal yaqinroq bo'ldi. Mukammallikka intilasiz. Albatta, bilaman hech qachon mukammal bo'la olmayman, lekin unga qarab intilishim mumkin. Unga sal yaqinlashishim mumkin, agar yaxshilab harakat qilsam. Qoyil. Menga hozir mana shu savol bergan paytingizda esladim, bitta zo'r serial ko'rdim, yaqinda kamdan-kam o'zi serial ko'raman, lekin bir kritika qilib qo'yganman, vaqtim bo'lganda shu serialni ko'rishga. Bu The Crown degan serial, korona. Hozirgi Buyuk Britaniya qirolichasi hayot haqida. Va
qirolicha Buyuk Britaniyaning birinchi ayol bosh vaziri Margaret Thatcher taklif qiladi. Demak, ular birgalikda ovga borishadi va mashinada yurgan paytda qirolicha demak, Margaret Thatcher bilan suhbat qurmoqchi bo'ladi. Margaret Thatcher bu suhbatlar yoqmaydi chunki u shoshib turgan bo'ladi. Ishlar ko'p bo'ladi, bu yerda bo'lmoq suhbatlar bo'lyapti. Va qirolicha aytadiki, bilasizmi, men balog'at yoshida bo'lgan paytimda mening otam qirol Georg 6-chi mana shu yerlarga olib kelardi va bu yerlarda biz mazza qilib yurib suhbatlar qurardik, ov qilardik. Siz balog'at yoshingizda qanaqa qiziqarli voqealar bo'lgan? Nimalar qilgansiz siz otangiz bilan? Deganda Margaret Thatcher shuna qarab turib, "We worked, Your Majesty." dedi ingliz tilida. Ya'ni biz ishlaganmiz. Siz ishlamagansiz. Agarda men o'sha Margaret Thatcher o'rniga bo'lganimda aytardim, "I studied," dedim ingliz tilida. Ya'ni men o'qiganman. Ya'ni o'sha o'qish bilan ovora bo'lganman va ba'zida shunaqa bir muammo bo'lar ediki, oy metrli ko'chaga chiqib, azgincha ko'chada aylangan qo'shnilar o'ylashadiki, masalan, uyda kitob bilan qamab qo'yganman. Men aytdimki, oy nimaga siz birovlarning fikri bilan yashaysiz? Mahalla nima dedi? Qo'shni nima dedi? Katta xolam nima dedi? Gapirishursin desam, menga noqonlik bo'lyapti. Ular o'ylashadiki, men bir haligi uyi terroristman deb o'ylashadi. Ya'ni hech qatga seni qo'ymayman, faqat shu maktab to'g'ri, maktabdan to'g'ri uyga va haligi xolisam, xolamaysam qo'lingga kitob ushlatib qo'yaman. Axir bunaqa emasligini siz bilasiz-ku, Xudo biladi. Yana kimga nimani siz endi kazat qilmoqchi desam, endi hech bo'lmasam ko'chaga chiqib o'sha kitob bilan faqat ko'chaga chiqqanlar yo'q dedim va ko'chaga chiqmasdim va mahallamda hamma shunaqa deb o'ylardi. Buni oyisi juda qattiq qo'l, ko'chaga ham chiqmaydi. Haligacha hech kimning fikri sizni qiziqtirmaydi. Kimning fikri qiziqtiradi? Farzandlarimmi? Turmush o'rtog'immi? Buvimmi? Sog' bo'lsinlar, faktor kirdilar. Opammi? Va singlimmi? Bo'ldi, boshqasini ki yo'q. Oila haqida gaplashmaymiz dedik, lekin bitta etot ketdik. Otabekani oilasi, farzandi bor. Kitobim berib turing, iltimos. Shu masalada men Shayroxonga o'qib bermasam, albatta aylantirib, baribir shu shaxsiy savollarni beradilar. Endi o'zi ko'rsatuvimizdan bir ikkinchi nomi er bermoq, jon bermoq. Yo'q. Bizlar jon bermaydi, er ham bermaydi. To'g'ri, er bermaymiz. Yaxshi ham kelinis, o'zbek tilini tushunmaydilar. A, yo'q. Shu yerdan shunaqa sizga janjal qilib ketardilar bo'lsam. Mana senga yer bermoq deb. Tak. Nima uchun men shaxsiy masaladagi o'sha shaxsiy hayotimga bog'liq bo'lgan savollarga javob bermayman? O'zi bu hayotda men 3 yo'nalishda savollarga javob bermayman. Qanaqasiga? Hozir sizga kitobdan qilib beraman. Odatda auditoriyadan 3 turdagi savollarni bermaslikni so'rayman. Shaxsiy, diniy va siyosiy. To'g'ri, bir kuni Toshkentdagi Xalqaro Westminster universitetidagi master-klass chog'ida talabalardan biri polshalik yumorist va shoir Stanislav Yezhelets tomonidan ishlab chiqilgan og'iz yopilgan bo'lsa ham savol ochiq qoladi usulidan foydalangan holda quyidagi savol bilan murojaat qildi. Nega aynan shu mavzular bo'yicha siz gapirishni istamaysiz? Javobim shunday bo'ldi. Shaxsiy hayot haqida. Atrofdagilar qanchalik kam bilsa, u shunchalik muvaffaqiyatli bo'ladi va fikrimcha faqat chiqindilarni saralovchilargina birovning hayotini kavlashtiradilar xolos. Diniy mavzu bo'yicha. Yaqin do'stlarim mening e'tiqodli musulmon ahli sunnalardan ekanligimdan xabardorlar. Lekin bu haqda har bir burchakda jar solish va ijtimoiy tarmoqlarda yozish shart emas deb hisoblayman. Alloh mening Instagram va Facebook akkauntimda emas, balki qalbimda bo'lishi kerak. Oxir oqibat hech bir din reklamaga muhtoj emasligiga ishonchim komil. Siyosat haqida. O'ylaymanki, ko'plab siyosatchilar oddiy odamlar uchun hamma narsaga tayyorlar. Faqatgina ularning safida bo'lib qolmasliklari kifoya. Aynan shuning uchun ham siyosat va siyosatchilar haqida savollarni chetlab o'taman. Mening fikrimcha, ularning ko'pchiligi lavozim va statuslarini rad etmagan holda o'z prinsiplaridan voz kechishdek noyob qobiliyat bilan ajralib turadilar. Shotlandiyalik tadbirkor Andrew McKenzie shunday degan. Halol siyosatchi bo'lish qiyin emas, chunki raqobat deyarli yo'q. Deyarli yo'q. Rahmat Otabek, ketar chog'ingizda. Arziysiz, Shayroxon. Arzimamiz. Albatta. Rozi bo'ling ketgan vaqtingizga. Kech qolsam faqat yo'q, xudo xolis kech qolmasin. Aeroport xodimlariga aytaman. Qayerda bo'ldingiz? Shayroxonga intervyu berdim deyman. Rahmat. Xayrlashishda men shunisini aytib o'tmoqchi edimki, yaqinda bir Zo'r TV telekanalini tong ko'rsatuvida bo'ldim, ertalab ko'rsatuvida. Va u yerda bir boshlovchilarimizdan biri
ularga juda ham yoqmadi. Ayni men demak, chet til kitoblarini, chet til adabiyotlarini o'qiyotganim ularga juda ham yoqmadi. Ular aytdilarki, faqatgina o'zbek adabiyotini o'qish kerak xolos deb aytdilar. Va o'sha yerda ham ularga aytdim va hozir ham aytaman, buni sizga to'g'ri deb o'ylayman. Biz ham o'zbek milliy adabiyotni o'qishimiz kerak. Masalan, men eng yaxshi ko'rgan yozuvchilarimdan biri bu ham Abdulla Qodiriy, ham Tohir Malik, masalan, shu ularni asarlarini albatta biz o'qiymiz va mazza qilamiz. Lekin shu bilan agar biz chetanib qolsak, demak, o'sha ertalab Kitong Zo'r TV'ni o'sha oboruvchisi bilan uni demak bilim salohiyati bilan bizni bilim salohiyatimiz bir xil bo'lib qolishi mumkin. Buni efirda aytdimi bu gap? Ha, afsuski shundaydi. Ha, prямой efirda aytdi. Ha, shuning uchun bilasizmi, dunyodagi eng kichkina mavjudot qaysi? Eng kichkina. Infuzoriya tufilka. Bu shunaqa bir mavjudot borki, vot demak agarda biz kitob o'qib bilmagan bo'lsak, demak o'sha infuzoriya tufilka dey, bizni fikrimiz juda ham kichik va tor bo'ladi. Shuning uchun fursatdan foydalanib shuni ham aytmoqchimanki, ko'proq kitob o'qishga harakat qilinglar. U endi boshlovchi aytdiki, har qanday kitobni ham o'qib bo'lmaydi. Bu rasmiy shunaqa bir elementar narsaki, bu hojatxonadan chiqqandan keyin albatta qo'l yuvish kerak. Shu bilan bir xil. Albatta, yomon kitob bor, yaxshi kitob bor va to'g'ri kitob o'qishchi, demak, madaniyatini shakllantirish bu oilada bo'ladi. Agar oilada bo'lmagan bo'lsa, demak, bu sal qiyinroq bo'ladi. Agar oilada bo'lmagan bo'lsa-yu, lekin Zo'r TV'ni ertalab kitob ko'rsatuv bu masalada sizlarga yordam bermaydi. Shuning uchun harakat qilinglarki, aynan oilada mana shu kitobxonlik madaniyatini shakllantirishga va agarda har xil bo'ladi oilada imkoniyat bo'lmaydigan bo'lsa, demak, kitob yaxshi kitob o'qiydigan, to'g'ri kitob o'qiydigan o'rtoqlar orttiringlar va albatta kitob o'qishga harakat qilinglar, hurmatli O'zbekiston yoshlari. Shuning uchun sizlarga bir kichkina niyatim bor. Xudo xolasa may oyida bo'ladigan prezentatsiyaga barchalarni taklif qilib qolaman. Bizning milliy kutubxonada bo'ladi, Alisher Navoiy nomidagi kutubxonada va kitob o'qish bo'yicha men eng yaxshi ko'rgan bir yozuvchilarimdan biri bor. Amerikalik yozuvchi bu Ray Bradbury. U shunday degan: jinoyat bu kitoblarni yondirib yoqib yuborish emas. Jinoyat bu kitoblarni o'qimaslik. Shuning uchun harakat qilinglar, to'g'ri va dunyo tanigan ham o'zbek milliy ham dunyo adabiyotini o'qishga va bunday jinoyatlarga hech qachon yo'l qo'ymaslikka albatta harakat qilinglar. Elam, aytganingiz kelsa, oq yo'l, yoqimli parvoz, xudo xolisa kelganingizda taqdimot marosimlarida ko'rishamiz. Rahmat sizga. Men bir mehmonim kuzatayotganimda hamisha aytaman, oq yo'l, qora asfalt. Endi uchib ketasiz o'shanga edim. Azizlar, like qo'yishni, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Sog' bo'linglar.